Rustam canı dostlardan yana biri. Oktam Mominovga qo'shiq navbati. Menga keraksan. Raqsida Gavhar Aminova. Marhamat. Mandan mani, menga san kereksan san san. Jismim yonur kecha kunduz, menga san kereksan san san. Sofalarga suhbat kerak, oqlarga oxirat kerak. Majnunlarga layli kerak, menga san kereksan san san. Majnunlarga layli kerak. Menga san kereksan san san. Naborliqqa sevinarman, nayoqliqqa quvonarman. Ishqing ila ovunarman. Menga san kereksan san san. Sofalarga suhbat kerak, oqlarga oxirat kerak. Majnunlarga layli kerak. Menga san kereksan san san. Majnunlarga layli kerak. Menga san kereksan san san. Da qaldir ishqing oshqini o'ldirir ishdingizda qaldir tashalla ila to'ldirur menga san keraksan san san tashalla ila to'ldirur menga san keraksan san san sofalarga suhbat kerak oqlarga oxirat kerak Majnunlarga layli kerak, menga san keraksan san san. Majnunlarga layli kerak, menga san keraksan san san.